Qolgan ishga qor yog'ar. Demak, diqqatingizni jamlang. Eslashga harakat qilib ko'ring. Bu nima bo'lishi mumkin? Javoblarni o'qing. Javobi nima ekan? Astag'firulloh. Azonning ovozini eshitmayapsizlarmi? Qani bo'ling, borib tahoratingizni oling. So'ng namozingizni o'qing. Lekin oyijon, televizorda hali azon chaqirilmadi-ku? Azon ovozini eshitgan zahoti ibodatga shoshilishimiz kerak-ra. Televizorda aytilmasa ham, quyosh botganida shom vaqti kirgan bo'ladi. Shunaqami? Bo'la qolar-a. Bo'pti, tahorat olish kerak. Tabriklayman. Siz so'nggi bosqichga o'tdingiz. Akajon, so'nggi bosqich boshlandi. Voy, so'nggi bosqich. Qo'yin. Bolalar, xo'p oyijon. Ra, ketik. Jumboqlar shu ustiga qoladi. Nusa, kech bo'lsa ham televizor ko'ryapsan, o'g'lim? Uy vazifalaringni bajardingmi? Suralarni takrorlashni ham unutmagin, xo'pmi? Xo'p bo'ladi oyijon, yana ozgina ko'ray. Axir bugun dam olish kuni-ku. Rara, poyabzalingni maktabga tayyorlashni unutma, qizim. Xo'p oyijon, hariroq tayyorlayman. Astagfirullah! Uyga vazifam! Uni qilishni unutibman-ku! Voy, poyabzalim! Ular qo'l-ku! Oyijon, iltimos, bizni kechiring. Boshqa qaytarilmaydi. Dam olish kuni bo'lgan uchun dangasalik qilibmiz. Kecha sizlarga eslatsam ham, kechroq qilamiz deb vaqtni cho'zdingiz. Buxoriy hadislaridan birida odamlarni adashtirishi mumkin bo'lgan ikkita ne'mat haqida so'z boradi. O'sha hadis yodingizdami? Ular nima edi? Salomatlik va bo'sh vaqtmi? Ha, buni yaxshi bilasan. Endi bunga amal qilgin, xo'pmi? U holda bo'sh vaqtimiz bizni chalg'itibdi-da. Astag'firulloh al-azim. Shayton bizni chalg'itibdi, akajon. Oyijon, poyabzalimni quritishda yordam bering. Menga ham uyga vazifamni bajarishimda yordam bering. Yo'q. Men ham juda charchadim. Oyingizni uyqusi kelyapti. Avval biroz uxlab olay. Oyijon. Iltimos. Unday demas. Unday demang. Rara, sen menakin. Nega endi? Men birinchi bo'lib so'radim. Qarang, poyabzalim xol bo'lib ketgan. Men uyga vazifamni birinchi bo'lib bajarishim Yo'q, kerak. Yo'q, men birinchi. Men birinchi. Oyijon, uchinchi masalani savoliga tushunmadim. Oyijon. Bo'pti. Ikkovingizga yordam beraman. Qolgan ishga qor yog'ar. Ushbu multfilm Porloq media buyurtmasiga ko'ra Registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi. E'tiboringiz uchun rahmat.